Juda ko'p insonlar so'rabdi, eroziya, mastopatiya, kista miomalarga qaysi bir giyoh uy sharoiti ayting deb. Mana, hurmatli opa singillar, mana shu birgina piyoz bilan, bitta piyozni bitta bolg'acha bilan, tosh bilan urasiz, 1 litr suvga solib, pasalovda 10-15 minut qaynatasiz. Keyin gazni o'chirib, iligandan keyin 50 gramm ertalab, 50 gramm kechqurun, bir choy qoshiq asal qo'shib iste'mol qiling. Xudo xohlasa, kista miomadan asar qolmaydi. Gormonal buzilishlar, mastopatiya, eroziya bo'ladimi, hammasini, xudo xohlasa, ko'zini yog'ladigan mana shu birgina piyoz foydasi juda katta. Iste'mol qiling uy sharoitida, bepulni aytyapman. Befarzand insonlarga urug' foizini oshiradi, hurmatli erkaklar. Erkaklar prostata adenomaga erkaklik quvvatini oshiradi, urug' foizini oshiradi. Ayollar tuxumdon faoliyatini yaxshilab beradi. Kitobdan olib aytyapman, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Uy sharoitida shu birgina piyoz bilan juda ko'p katta muammolaringizni, xudo xohlasa, davolasangiz bo'ladi uy sharoitida.